Xo'p, o'rtoqlar, bizda falokat. Mana balon teshildi. Mana bu tunnelni og'zida chuqur bor ekan, ehtiyot bo'linglar. Ana shu yerda endi biz qaqqayib turamiz. Supermenni kutib. Shu Supermen hayotda bor, bilasizlarmi? Ha. Hali sizni do'st bildimmi? Xom sut emgan banda yor. Sodda qalbim chu tushni hech qilmaydi kandaya. Murod! Sinalmaganga sir berib, attang qilmay ne qilay? Bedil kimsaga dil berib, qanday minnatdor bo'lay? Hali sizni do'st bildimmi? Odam qurib ketganday, essiz ishonch oqibat ham yuzin burib ketganday. Aka, video olma mayli. O'zi siz olmayman, man o'zi oldim. Qanaqasiz? Man chuqurda яма bor ekan. Bu aka, Kley. Kley? Yamaydi o'zini o'zi. Qilmagan ishimizni qilamiz hozir. Yoshlikda qahramonlar kinoda. Shunaqa bo'lolarmikan odam? Plash. Xo'p, клей ish bermadi, o'rtoqlar, ana bitta yaxshigina yirtig'i bor ekan. Havoni chiqarib yuboryapti. Hozir bir nima qilamiz. Bizda keyingi Supermen Alisher. Yo'q, gaplashib qo'ydim, hozir hal qilib berishadi. Yo'qmi? Ani plashingiz qani, Supermenning plashi? Mana plashim. Hamma mana shuni gapirasanlar, mana shu ishlaringni hal qiladi. Akam ko'z solmayman, akam Человек-паук lar. Yordam! Deb. Mana, otsalar osilib tushib keldi, bu yoqqa tushdilar. Ba'zida uniforma, aslida chin qahramonlar kushunda. Shuncha yillar yashadim shuni ko'rmay. Belini ayamay sovuqlardi. Krovin qilaman. Ha. Uni ham yo'lni qilib qo'ygan. Yo'q. Kelyapti hozir. Bizni har kun qiladi himoya. Bildim dadamni charchagan qo'llari. Qaytaga bandamni kedanim zo'rroq. Yaxshilab ko'rsam hayotda to'larang. Butun yangi. Qahramon. Ular chinakam qahramonlar.